Yarim. To'xta, olyapman, ha, olyapman. 1 2 3 kirur. Hammaga salom do'stlar, yana biz o'sha. Здравствуйте. Gapiri, salomlash. Salom. Ketdikmi? Birinchi navbatda qayerga boramiz? Birinchi navbatda uyga boramiz. Uydan hozir chiqib kelyapmiz. Ovqat yedingmi? Yapacağım yemek. Ye! Voy. Olmam. Ukamni o'ldirib qo'ydim hozir men. Ol bo'lmish. Jim tur. Bitta joning bormidi? Bo'lmish? Ha? Ye, qayerga tushib ketding? Bo'pti, men ketdim, bo'lmish. Ketdik. To'xta, keyin. Kiyimingni kiy tezroq. Bo'lmish. Ketdik, qayerlarga boramiz? To'xta, men birja Enderman topamiz. Men buni toshimni qo'yib turay. Men anavi olib kelib olay krovatimni. To'xta, krovating. Ye, bu yerda ikkita krovat bor ekan, men bittasini uxlatdim, короче. Not good. Men ketdim. Tun tushyaptimi? Ertalab. Qara, quyoshga yaxshilab qaragin. Ketdikmi? Lekin osmonga qara, bu tepaga. Ha, tunga o'xshayapti, ha? Not good qaqa. Sigir. Nima? Narsam yo'q ekan ovqat. Yo'q. Oltin olma yo'q. Bor. Au. Ikkitami? Yo'q, bitta. Bunaqa beraman senga, qara. Berasan. Ol, qara, zo'r narsa senga. Dahshat dedi. Mana yoqqa. Boks tushasan. Men seni Boks chaqirib, mana bu yoqqa tushasan. Bu Men chekaga buni yotog'im qo'yib uxlab olishim kerak. Uxlaymi? yo'q, mana yoqqa ketasiz. Mana yoqqa. Jonlafasha. Bolalar, biz uxlayapmiz. Ketdikmi? Mana yoqqa qo'yish. Bolalar, ketdik biz. Tez, tez. Gapirib qo'ysana. Tez, tez. Ketdik. Bilmayman. Mana yoqqa qo'y dedim. Bir narsa o'tlar chopib chiqing. Keyin uch Mana yoqqa. bunaqang bo'lsa, bunaqa o'ting bo'lsa, qara. Yaxshilab qo'y. O'rtoq, anu nima deydi? Anu ochishingiz mumkin. Nega tutmishsiz? Anu nima deydi? Ha? Hozir tovuq topsak, qarang. Nimaga uni qutini ushlaysan? Ha? Keyin tovuq topsak, anu nima deydi?